Do'stlar, qo'llashlar uzilib qolmasin, yuraklar uzilib qolmasin. Bugun mushqatardagi mashinalarning hammasini so'zlaymiz. Butun bahosini tangishib tushirib o'tdik, do'stlar. Ha. Meni qaytib olsanglar, kunda har xil har yangi mashina ko'rsizlar. Manga mashinaning o'gi yo'q, azim mashina, qimmatim mashina. Ishqilib mashinalar bo'lsa suzib chiqmay, do'stlar. Baholarini tushirib o'tdik. Yulduz belsin besib saqlab olmasangiz, ma film yo'qolib ketishi mumkin, ha, do'stlar. Bugun shunga gazliq, mayliq 50 mingning ostida ustida bo'lib, bir 50-60 ta mashina so'zlayman. Bir oyoqchi ko'ranglar, 5 minut vaqt chiqarib chiqma, do'stlar. Men uchun vaqt chiqarib bergan chin ko'ngildan rahmat. Endi men so'zlashga boshlaydi, do'stlar. Gazliqdan so'zlaylik. Gaz, gaz, gaz deysiz, do'stlar. Dajong Jieda zavod gaz 2019 11 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход bahosi 42 ming yuan, do'stlar. Maya yana birisi bor Dajong Jiedadan. Bu Jiedami zavod gaz 2019 yil 11 oyning 1 6 yil qo'l ход, birinchi qo'l musofasi 140 ming, bahosi 42 ming, do'stlar. Biorji Salling zavod gaz 2017 yil 2 oyning 1 6 yil qo'l ход, birinchi qo'l musofasi 265 ming, bahosi 19 ming yuan, do'stlar. Dajong Jieda zavod gaz 2018 yil 12 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход musofasi 127, pulisi 36 ming yuan, do'stlar. 127 ming, ha. Dajong Jieda zavod gaz 2019 yil 11 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход musofasi 117 ming, bahosi 42 ming. Nomini yo'tkildi, xotirjam, ha, do'stlar. Ma Suzuki'ninki Chive zavod gaz 2018 yil 8 oyning 1 6 yil qo'l ход birinchi qo'l musofasi 72 ming, bahosi 33 ming, do'stlar. Ha. Yana tavsiya qilaman. Mavi Mingjoy 3 2013 yil 9 oyning 1 5 yil Zidon ход musofasi 92 ming, bahosi 18 ming. Kia K2 2012 yil 4 oyning 1 4 yil birinchi qo'l Zidon ход musofasi 140 ming, bahosi 18 ming. Mavi setilib bo'pti, do'stlar. Kia K3 2017 yil 12 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход musofasi 66 ming, bahosi 35 ming. Shanday Lingdong 2017 yil 9 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход musofasi 93 ming, bahosi 34 ming yuan, do'stlar. Shanday Langdong 2016 yil 4 oyning 1 6 yil birinchi qo'l, qo'l ход musofasi 86 ming, bahosi 34 ming. Shanday Langdong 16 yil 7 oyninki 1 6 yil birinchi qo'l musofasi 83 ming, qo'l ход bahosi 34 ming yuan, do'stlar. Honda'ninki Jada 2015 yil 1 oyning 1 8 yil birinchi qo'l Zidon ход musofasi 97 ming, bahosi 47 ming yuan. Honda Civic 2017 yil 6 oyning 1 0 T birinchi qo'l butun zavod qo'l ход musofasi 110 ming, bahosi 45 ming. Qaranglar, bir-birda azan, do'stlar, ha. Honda Civic 2012 yil 5 oyning 1 8 yil avtomat ход musofasi 96 ming, bahosi 29 ming. Ma Nissan Tiida 19 yil 4 oyninki 1 6 yil birinchi qo'l zavod bahosi Zidon ход musofasi 99 ming, bahosi 54 ming. Nissan Shuyi 2014 yil 5 oyning 1 6 yil avtomat ход birinchi qo'l musofasi 125 ming, bahosi 32 ming. Toyota Livan 2016 yil 6 oyning 1 8 yil musofasi 137 ming, avtomat ход bahosi 48 ming, do'stlar. Ma Dongfeng Valing 2019 yil 8 oyning 1 5 T bahosi avtomat ход musofasi 90 ming, bahosi 34 ming. Bahosi Nissan Xiaomi 2011 yil 4 oyninki 2.0 yil musofasi 120 ming, avtomat ход bahosi 21 ming. Kia K3 2013 yil 11 oyning 1 6 yil avtomat ход musofasi 110 ming, bahosi 24 ming. Dajongninki Langyi 2011 yil 5 oyninki 1 6 T Zidon ход musofasi 110 ming, bahosi 19 ming. Honda City 2013 yil 3 oyning 1 5 yil avtomat ход musofasi 92 ming, bahosi 22 ming. Nissan Shuyi 2018 yil 5 oyning 1 6 yil Zidon ход musofasi 109 ming, bahosi 48 ming. Nissan Shuyi 2018 yil 5 oyning 1 6 yil avtomat ход musofasi 92 ming, bahosi 48 ming yuan, do'stlar. Shanday Langdong 2016 yil 12 oyning 1 6 yil musofasi 92 ming, bahosi qo'l ход bahosi 33 ming. Shandayninki iX RV 2018 yil 6 oyning 1 6 yil avtomat ход birinchi qo'l zavod musofasi 72 ming, bahosi 53 ming. Dajong ID 6 2022 yil 2 oyninki 617 kilometr shu chiqadigani birinchi qo'l musofasi 93 ming, bahosi 133 ming. Avtomat ход liq mashinalar, do'stlar. Mana Honda'dan birisi bor CR-V 2021 yil 7 oyninki 2.0 yil Chadian Shxundong tokma ayarlash birinchi qo'l zavod musofasi 59 ming, bahosi 142 ming, do'stlar. Dajongning ID 4 2023 yil 7 oyninki 430 kilometr shu yetadigan birinchi qo'l zavod musofasi 59 ming, bahosi 109 ming, do'stlar. Mavi Honda'ninki. Ягор tokma ayarlash 2019 yil 10 oyning 2 Zdonxod, birinchi qo'l Zausser, musofasi 90 ming, bahosi 107 ming. Iqtidorlari to'liq, eng oliysi. Honda Civic 2018 yil 10 oyning 1 5 T avtomat ход, musofasi 79 ming, bahosi 69 ming. Dodge Passat 2017 yil 7 oyning 1 4 T avtomat ход, birinchi qo'l, musofasi 80 ming, bahosi 68 ming. Honda Civic 2020 yil 8 oyning 1 5 T avtomat ход, musofasi 100 ming, bahosi 77 ming. Honda Civic 2012 yil 12 oyning 1 8 Elsidon ход, bahosi musofasi 117 ming, bahosi 29 ming. Toyota Corolla 2013 yil 5 oyning 1 6 L avtomat ход, musofasi 120 ming, bahosi 29 ming. Ya'ni davomli tavsiya qilaman, to'xtab qolmayman, do'stlar. Nissan Shuai 2019 yil 7 oyning 1 6 L avtomat ход, birinchi qo'l, musofasi 108 ming, bahosi 50 ming, yani do'stlar. Mouse olib qolsa, Citroen 2015 yil 5 oyning 1 6 L qo'l ход, birinchi qo'l, musofasi 97 ming, bahosi 19 ming yuan. Ma unimi bitib ketib bordi, do'stlar. Dajunning Jeda Zavod 2019 yil 12 oyning 1 6 L birinchi qo'l, musofasi 93 ming, qo'l ход, bahosi 42 ming. Kia'ninki Feredi Zavod 2018 yil 3 oyning 1 6 L qo'l ход, birinchi qo'l, musofasi 103 ming, bahosi 32 ming. Mavi Biorjininki Salinyo bumi Zavod 2017 yil 10 oyning 1 6 L qo'l ход, birinchi qo'l, musofasi 160 ming, bahosi 27 ming. Ma Honda'ninki Civic, ma Civic bo'lib qolsa, 2010 yil 2 oyning 1 8 L qo'l ход, birinchi qo'l, musofasi 122 ming, bahosi 19 ming. Honda Civic 2011 yil 6 oyning 1 8 L avtomat ход, musofasi 94 ming, bahosi 28 ming. Kia Cross 2019 yil 12 oyning 1 6 1 4 L avtomat ход, yerlik, birinchi qo'l, musofasi 88 ming, bahosi 47 ming. Shendaninki Langdong 2014 yil 9 oyning 1 6 L qo'l ход, birinchi qo'l, musofasi 82 ming, bahosi 26 ming. Honda Civic 2018 8 oyning 1 5 T zdon ход, birinchi qo'l, musofasi 82 ming, bahosi 68 ming. Mana shu mashinani tavsiya qilyaptim, vaqt sababidan ichini ko'rsatib bo'lolmadim, do'stlar. Agarchanda mush qaysini yoqtirib qolsanglar, bizga ayrim uchur qilsanglar, biz mashinaniki tafsiliy avvaldan sizlarni xabardor qilamiz. Buniki sifatidan ansiramanglar, kelsizlar, ko'rsizlar, sifat jihati har qanday masala chiqsa, pullanmaymiz, yajinlanmaymiz, avval kelib ko'rib, naq maydonda haydab, sinab, tashkurib, elib malsanglar bo'ldi. Avtomobil elim setim, avtomobilning nomini yetkash, avtomobil tashkurish, avtomobil asrash qatorliq, bank qarz qatorliq mush kasblarning hammasi yurishlashgan. Bozorimizning muhiti, intime, pakiz, ozoda, buni mashinalar emas, ko'rsanglar bo'ldi, 1,5 mingdan 2 minggacha avtomobillar sizlarning setib olishinglarni kutib turmoqda. Bozorimiz har qaysi jihatlardan sizlarning manfaatingni vakillik qilgan asos tijorat ilib bordi. Shunga may bayram kelib qoldi. Har qanday avtomobil setib olishinglar, shu bir bak may sovuq qilamiz, do'stlar. Ishkilanmay kelaveringlar, biz sizlarni bozor saqlaymiz. Xayr xo'sh.